Xitay bilan Amerika o'tturisидىكى سودا aloqasining ئەسلىگە كېلىشىگە ئەگىشىپ, خىتاينىڭ ئامېرىكىغا بەرگەن سودا ۋەدىسىنىڭ ئاران 53%نى ئورۇندىغانلىقى ئوتتۇرىغا چىقتى. خىتاي بۇلتۇر ئىمزالانغان سودا كېلىشىمىگە ئاساسەن ئامېرىكىدىن سېتىۋېلىشقا vədi بەرگەن 200 milliard dollarlıq qo'shimcha mahsulot mulozimatining ئاران 53%نى o'rindigan bo'lib, bu kelishimdagi nishonidan xeyli to'van. Şimalىي كورېيە دائىرىلىرى ئامېرىكا ۋە بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتى بىخەتەرلىك كېڭىشىنىڭ خەتەرلىك ۋاقىتلىق بومبا بىلەن ئوينىۋاتىدۇ خەۋەر قىلدى. شىمالىي كورېيە تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقىنىڭ باياناتچىلىرىدىن بىرى 19 ئۆكتەبىر مەركىزىي ئاخبارات ئاگېنتلىقىنىڭ ئۆز دۆلىتىنىڭ باشقۇرۇلىدىغان بومبىسىنىڭ ۋە بۇنىڭغا بولغان ئىنكاسلار ھەققىدە توختالدى. Bayanatçı başqarıldıgan bomba sınıqının qanunluq özünü qoğdaş hüquqini yürgüzüş ekanligini aytdi. Xitay bayrog'i esilgan 4 dengiz qirg'oqi muhofizat paraxoti Sharqiy dengizdagi talash tortishdagi Sinkaku oroli atrofidagi Yaponiya dengiz tavalligiga kirdi. Yaponiya dengiz qirg'oqi muhofizat atritining ogohlantirishi natijasida Xitoy paraxotlari bu rayondan ayrildi. Arab parlamenti Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning Algeriya haqidagi bayonlarini ayblab, bularning mas'uliyatsizlik va qabul qilg'ili bo'lmaydigan ish ekanligini e'lon qildi. Macronning Algeriyaning mustamlikachilik tarixi Fransiyaga bo'lgan o'chmanlik ustiga qurilgan degan so'zlari 2 oktyabr shanba kuni Le Monde gazetida e'lon qilingandan keyin Algeriya hukumati 3 oktyabr yakshanba kuni Fransiya harbiy aeroplaniga havo bo'shlig'ini taqilganligini e'lon qildi. Xitoy hukumati Wuhanda tunji qatim paydo bo'lgan koronavirusining qayta tarqalishining oldini olish uchun davlatining shimolidagi 400 aeroplan va poyezd safarini amaldan qoldirdi. Bu qatimliq yuqum Xitoyning shimolida sayohat qilgan bir juft ayolda ko'rilgan bo'lib, bu yashangan ayol sayohat qilgan poytaxt Beyjingni o'z ichiga olgan 5 o'lkada yuqumlanuvchi bayqalgan. Amerika yük transport jamiyatining raisi Chris Bayer CNNning ziyoratini qabul qilganda yük mashinasi shofirining kamchil bo'lishiga diqqat qildi. U Xitoy virusi yuqumidan ilgari yük mashinasi shofiriga bo'lgan ehtiyojining 61 mingdan oshib ketganligini, hozir bo'lsa 30% oshib 80 ming kishiga yetib rekord yaratganligini aytdi. Xitoyning sharqiy shimoliga joylashgan Shinyang shahridagi bir binoning birinchi qavatiga joylashgan restoranda gaz portlash natijasida qo'rqinchli suratlar paydo bo'ldi. Xitoy doiralari portlashda 4 kishining qazo qilganligini, 47 kishining yaralanganligini e'lon qildi. Doiralar qazo qilganlarning ko'payishidan andisha qilmoqda ekan.